Bugun yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning tub zamirida inson qadrini ulug'lash, odamlarni bugundan rozi bo'lib yashashlarini ta'minlashdek xayrli maqsadlar mujassam. Bu borada olis va chekka hududlarda ham aholi uchun munosib hayot sharoitlarini yaratish, shuningdek islohotlarni amalga oshirishda fuqarolarning bunyodkorlik salohiyatini ro'yobga chiqarishga qaratilgan qator muhim davlat va hududiy dasturlar, qonun hujjatlari qabul qilinmoqda. Xususan, ijtimoiy sohada xususiy sektorlarning ulushi ortishi ham aholi uchun qator qulaylik va imkoniyatlarni yaratmoqda. Samarqand viloyatining Oqdaryo tumanida ayni shu yo'nalishda amalga oshirilayotgan amaliy islohotlar misolida buni yaqqol ko'rish mumkin. Oqdaryo tumanida o'tgan yilning o'zida 87 ta davlat xususiy sherikchiligi asosida maktabgacha ta'lim tashkiloti, 1 ta xususiy maktab, 5 ta xususiy tibbiy klinikalar tashkil etildi. Bu mazkur sohalarda sog'lom raqobat muhitini yuzaga keltirish bilan birga aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish imkonini berdi. Shuningdek, ko'plab yangi ish o'rinlari ochildi. Yilgacha bo'sh bo'lgan va qarovsiz bo'lgan mana bu maydonda bugungi kunda zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkiloti qad rostladi va 250 o'ringa mo'ljallangan ushbu ta'lim tashkiloti bugungi kunda to'liq hajmda o'z faoliyatini yuritmoqda va bir necha yillar oldin qarovsiz bo'lgan maydon bugun ajoyib zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkiloti sifatida faoliyat yuritmoqda va bunda albatta tadbirkorlarning xizmatlari beqiyos. Assalomu alaykum. Maktabgacha ta'lim tashkilotining faoliyati, bugungi kundagi shart-sharoitlar, qulayliklar haqida bizga tanishtirib o'tsangiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotimiz 250 o'rinli bolalarni o'z qamroviga olgan. Bu yerda maktabgacha ta'lim tashkilotimizda asosan bolalarga musiqa yo'nalishida ko'proq ta'lim beriladi. Har bitta mashg'ulotimiz musiqa orqali davom ettiriladi. Bulardan tashqari bog'chada karate, gimnastika, ingliz tili, bog'cha asosan rus tilida tashkil topgan bog'chadir. Bizning masalan qishloq bolalari ham mana shunday zamonaviy bog'chalarga borishga haqli deb hisoblagan holda mana shu qishloqda, ya'ni Oqdaryo tumanida mana shunday zamonaviy maktabgacha ta'lim binosi qad ko'tarib ish boshladik. Keling, siz aytgan qulayliklar haqida yaqinroq tanishsak. Marhamat. Opa, dastlab ishni qanday boshlagansiz? O'sha qarovsiz yer maydonni bugun obod maskanga aylantirgansiz. O'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'lgandir? Ha, albatta, har bir ishning ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ladi. Masalan, shahar maktabgacha ta'limga borganimda, shu yerda mana shunday tashlandiq yer bo'lganligi uchun qishloq bolalari ham mana shunday zamonaviy maktabgacha ta'limdan o'rganishga, ularga borishga haqli deb hisoblagan holda muhtaram prezidentimizni bizga bergan imkoniyatlardan, tadbirkorlarga bergan imkoniyatlardan foydalangan holda mana shu yerni olib, mana shunday zamonaviy maktabgacha ta'lim muassasasi bino bo'ldi. Bugungi kunda har kuni ertalab kelganimda mana shunday qiyinchiliklarni boshimdan o'tkazganim bilan birgalikda va hozirgi kunda bolajonlarimni xursandligini ko'rib, bu hissiyot har bir insonda o'tadigan narsa deb o'ylayman. Shuning uchun ham bizni bolalarimiz mana shunday ta'lim tarbiyaga ega bo'lishayapti. Muhtaram prezidentimizni har bir tadbirkorga beradigan imkoniyatidan oqilona foydalana olib, mana shunday binolar tashkil etsak, bizni tumanlarimizda ham bolalar ta'lim tarbiyasi juda ham yaxshi rivojlanadi. Dastlab o'sha ishni boshlaganingizda qiyinchiliklar nimalardan iborat bo'lgan? Sizga qanday imtiyozlar berilgan? Mana dastlab ishni boshlagan vaqtim har bir insonda qiyinchilik bo'lganligi, lekin 1% bizga kredit ajratishdi. Mana shu kreditlardan foydalanib, mana shunday bino tashkil etildi. Shu yerda yashaydigan aholi orasidan qishloq ayollari, qishloq erkaklaridan mana shu yerga 30 o'rinli ish yaratildi. Ular mana shu orqali o'z oilalariga qandaydir bir foydalari tegyapti. O'zlarini bolalari ham shu yerda tarbiya olishyapti. Bu oshxona, ha, bizda hamma narsa shu yerda toz
tayyorlanadi. Hech qanday narsa ko'chadan sotib olinmaydi. Hatto mana bu yozuvimizga e'tibor bersangiz ham, shu yerda yozib qo'yilgan. Bizda hamma narsa o'zimiz tomonimizdan toza, ozoda qilib tayyorlanib, bolajonlarimizga yetkazib beriladi. Bu yerda Pastarg'omdan, Oqdaryodan, shahardan, Jomboy tumanlaridan ham ota-onalar o'z farzandlarini ta'lim tarbiya berish uchun olib kelishyapti. Ota-onalarning fikri aynan oqdaryoliklarning fikri qanday bo'ladi? Oqdaryoliklarning fikri hammasi ijobiy, chunki aytadi bizda deydi, masalan, shahardikiga mos ravishda yaratilgan mana shunday ta'lim tarbiya maskanida biz ularning ham bolalari shahar bolalaridan kam emas ekanligini his qilishyapti. Bular ekan-ku bizning tumanimizda ham, qishlog'imizda ham mana shunday ta'lim tarbiya maskani tashkil etilsa degan fikrda ota-onalar. Dilfuz opa, maktabgacha ta'lim tashkilotingizda o'ziga xos isitish tizimi yo'lga qo'yilgan va bu bolalarning xavfsizligini ta'minlashda ham o'ziga xoslik. Mana shunday isitish tizimini tashkil etilganligi birinchi o'rinda bolalarning xavfsizligini ta'minlash holda mana shu isitish tizimi Italiyadan olib kelingan isitish pechlari orqali isitiladi. Bolalar xavfsiz, hech qanday gaz, pechka, olov ichkarida yo'q, lekin bolalar bemalol mana shunday yaratilgan isitish tizimi orqali xonalar issiq, bolalar bemalol qishda ham o'zlarini xuddi tashqarida yozda yurgandek his qilishadi. Demak, bu ham qachonlardir orzu bo'lgan. Orzu bo'lgan edi. Mana shu narsani tashkil etdik. Masalan, qishloqda ham mana shu narsani tashkil etish niyatim bor edi. Lekin insonda baribir havas bu bir narsa bo'ladi. Havas Italiyani bu maktabgacha ta'lim tizimidan olingan bu narsani mana shu yerda Oqdaryo tumanida ham tashkil etdim. Bulardan mani o'zim birinchi o'rinda xursand bo'lamanki, bolajonlarim issiqda bemalol o'ynab kulib yurishganlari uchun. 250 o'ringa mo'ljallangan va bugungi kunda to'liq hajmda ishlamoqda va guruhlarning har bir guruhni o'ziga xosligi bor ekan, 10 ta guruhni ham. Bugungi kunda maktabgacha ta'lim tashkilotimizda 10 ta guruh ishlamoqda va har bir guruhning o'ziga xosligi bor. Har bir guruhga kirganingizda qandaydir bir undagi bezatilgan narsalar bilan bahri dilingiz ochiladi. Har bir ota-ona ham kirganda guruhlarni o'ziga xosligini ko'rganda ular ham aytadi, "Men bu guruhga qo'yaman bolamni, bu guruhga qo'yaman" degan fikr ularda ham uyg'oniladi. Mana shu guruhda yaratilgan gullarni bu yerda har bitta faslni o'ziga xosligi har bir burchakda aks etgan. Mana shu narsani bola o'zida ham his etib turadi. Bundan oldin o'qituvchi bo'lib ishlaganmanda, o'qituvchi bo'lib ishlaganman. Mana shu o'qituvchiligim, pedagogligimni bolalarga tatbiq qilgan holda, bola qancha chiroyli joyda ta'lim tarbiya olsa, mana shu go'zallik unda hissiyot uyg'otadi. Vatanga bo'lgan ota-onaga bo'lgan mehr muhabbatni mana shu go'zallik orqali oladi. Tumandagi Po'latdarxon mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan ushbu nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining loyiha qiymati 11 milliard so'mni tashkil qiladi. Yillar davomida qarovsiz yotgan maydonda bunyod etilgan bolalar bog'chasi bugun to'liq hajmda faoliyat yuritmoqda. Hududdagi 28 nafar xotin-qizlar bandligi ta'minlandi. Shuni alohida e'tirof etish kerakki, mahalladagi 65 nafar kam ta'minlangan nogironligi bor oila farzandlari ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotiga imtiyozli ravishda qabul qilingan va tarbiyalanmoqda. Aholi vakillari esa bundan xursand. Muhimi, hudud infratuzilmasi yaxshilanib, obod va orasida maskanga aylangan. Ushbu manzilda obodlik, yaratuvchilik davom etmoqda. Siz ko'rib turgan mana bu binoda maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari uchun non va non mahsulotlari ishlab chiqarish ko'zda tutilgan va qurilish ishlari davom etmoqda. Bundan tashqari ushbu manzilda umumta'lim maktabi ham mana shu o'quv yildan ishga tushdi va ushbu maktabda boshlang'ich sinf o'quvchilari tahsil olishmoqda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ushbu manzil haqida to'liqroq ma'lumot bersangiz, bizga qancha o'ringa mo'ljallangan, bugungi kundagi faoliyati qanday?
Bu tumanda yagona xususiy maktab hisoblanadi, 100 o'rinli. Har bir bolaga bizlar individual yondashamiz. Bitta sinfda eng ko'pi 15 ta bola o'qiydi. Maktabimiz 3 gacha bo'lib, soat 12 da bizlar abed 1-2 mahal o'qit beramiz. Bizlarning maktabimizning afzalliklari shundan tashkil etadiki, hamma mana bu konstavar nimalari maktabdan maktab tomonidan beriladi bolalarga. Keyin soat 12 gacha dars o'tilib, 12 dan keyin uy vazifalarini qilib, uyga bolalar portfelsiz borib, faqat o'qish kitobini bukvarda olib boradi-yu. Keyin yana mental arifmetika, shaxmat, gimnastika, karate, raqs to'garaklari mavjud. Demak, bu maktab tumandagi yagona xususiy maktab hisoblanadi. Keling, yaqinroq tanishamiz. Keling. Xususiy maktabda ingliz va rus tili, mental arifmetika chuqurlashtirilgan holda o'qitiladi. Har bir bola bilan individual ishlash yo'lga qo'yilgan. 3-chi Renessans poydevorining mustahkamlanayotgani ham bugun aynan chekka va olis hududlarda bo'y ko'rsatayotgan bunyodkorlik ishlari timsolida ham namoyon bo'lmoqda. Bir vaqtlar faqat shahar hududlarida yashovchi aholi vakillari uchun yaratilgan bu kabi ta'lim maskanlari endi olis va chekka hududlarda ham faoliyat yuritmoqda. Mahalliy aholining yuz ko'zlarida shukronalik, bizda ham bo'lar ekan-ku degan ma'no mujassam. Mana ikkita farzandim bor. Katta o'g'lim mana bu xususiy maktabda tahsil olyapti. Hammasi rus tilida. Biz avval televizorlardan ko'rib shaharga maktabga berishni orzu qilardik. O'zimiz Oqdaryo tumanidan. Mana bo'lar ekan-ku o'zimizni Oqdaryo tumanida ham shunaqa maktab, bog'cha qurilsa. Bog'chamizga ham mana bu qizim keladi, ikkinchi farzandim. U ham rus gruppada rus tilini yaxshi o'zlashtiryapti hozirgi kunda. Biz ota-onalar bundan xursandmiz. Bog'chadan ham, maktabdan ham sifatli oziq-ovqatlar bilan ta'minlashadi. Bundan bolalarimiz juda ham xursand. Endi bolalarimizni shaharga olib borishni hojati yo'q. Mana shu Oqdaryo tumanimizda mana shunday chiroyli, zamonaviy bog'cha va maktablar qurilgan. Biz bundan xursandmiz. 2014 yildan beri Poladarxon faollar yig'inida raislikni boshlaganman. Ko'p qurilishlar, ko'p binolar qurilib, bu yerda hozir zamonaviy yashash manzili paydo bo'ldi. Mana shu manzillardan bittasi mana hozir ko'rib turganingizdek 2018 yil boshlangan, 2019 yil biz tugatdi. Bu bolalar bog'chasi ajoyib talablarga javob beradigan, go'zal, issiq, bahavo xonalari, katta-katta o'yingohlari butkul hamma narsaga javob beradigan bir bolalar bog'chasi maskani mana shuda hozir bunyod bo'ldi. Bu prezidentimizni tadbirkorlarga berayotgan mana shu imtiyozlari, mana shu yordamlari tufayli mana shunaqa maskanlar hozir bizda juda ko'p paydo bo'ldi. Bu yer oldin qarovsiz tashlandiq yer bo'lgan ekan. Ha, bu mana shu turgan hozir turgan joyimiz Toshloq. Toshloq joy bo'lib, uyga ajirlar o'sib Toshloq joy bo'lganda mana hozir mana shu yerda tadbirkorga berilgandan keyin tadbirkor berdi ajoyib bir go'zal maskan qildi. Aholimiz shunaqangi xursand bo'ldiki, sababi bizda ham mana shunaqa boshlar qursa bo'lar ekan-ku. Mana shunaqa ajoyib bir joy maskan qilsa bo'lar ekan-ku degan bizda fikrlar paydo bo'lib, hozir odamlar juda xursand bo'lib, shu ishni davom ettirish uchun hozir bizlar endi yana boshlar qurishga hozir kirishganmiz-a. Xudosa nasib qilsa bunaqa boshlar hozir ko'payadi, maskanlar ko'payadi. Biz prezidentimizga rahmatlar aytamiz. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlagani uchun. Oqdaryo tumanidagi Taraqqiyot va Paxtaobod mahallasi fuqarolarining farzandlari 1928 yilda qurilgan eski maktab binosida tahsil olishardi. Mana bunday zamonaviy maktab binosi qurib, foydalanishga topshirildi va bugungi kunda Paxtaobod mahallasida ushbu maktabning filiali faoliyat yuritadi va u yerda boshlang'ich sinflar mahalla ahlining farzandlari tahsil olishadi. Bugun zamonaviy maktab binosida ko'plab imkoniyatlar yaratilgan, farzandlarning yaxshi o'qishlari, bilim olishlari uchun barcha zarur shart-sharoitlar yaratilgan. Bu yerdagi imkoniyatlar bilan yaqinroq tanishamiz. Thank you.
yangi binoning qurib foydalanishga topshirilishi nafaqat pedagoglar balki ota-onalar, o'quvchilar uchun ham quvonchli bo'ldi, shunday emasmi? To'g'ri aytasiz. 2015-yili bizning maktabimiz noldan juda zamonaviy talablarga javob beradigan maktab qurildi. Bundan nafaqat o'qituvchilar, balki butun Taraqqiyot mahallasida istiqomat qiluvchi oilalar va Farmonobod qishlog'ida yashovchi hamma aholi bundan xursand bo'ldi. Bizga endi o'zimizni oldimizga mana bunaqangi maktab qurilgandan keyin, zamonaviy maktab qurilgandan keyin biz bu yerga mazmunni yaratishimiz kerak. Va mazmunni yaratish uchun biz 2015-yildan beri o'z ustimizda ishlab kelmoqdamiz. Bu uchun mazmunni yaratish uchun nima ish qilishimiz kerak? Birinchi o'rinda o'qituvchilarning sifat tarkibini qilishimiz kerak. Mana o'tgan yili 15 nafar o'qituvchilarimiz o'z ustilarida ishlab attestatsiyadan o'tishdilar va shunda 5 nafar o'qituvchim oliy toifali va 5 nafar o'qituvchim birinchi toifani oldi. 9 nafar o'qituvchim esa ikkinchi toifani oldi. O'quvchilarimizni oliy ta'lim muassasalariga qamrab olish uchun ham yakdillik bilan ishlamoqdamiz. O'tgan yili ham 37 nafar o'quvchilarimiz shu maktabni bitirishgan bo'lsa, shundan 9 nafar o'quvchilarimiz oliy ta'lim muassasalariga kirdi. Eng qizig'i Paxtaobod mahallasida joylashgan Farmonobod qishlog'imizda hech qachon oliy ta'limga kirmagan bo'lgan. Shunda o'tgan yili bir nafar o'quvchimiz Elmurodova Munisa qizimiz grant asosida Samduga talaba bo'ldi. Bu bizga juda ham xursand bo'ldi. Bundan tashqari men mana bu doskaga e'tiborimizni qaratmoqchiman, chunki bu yerda siz faxrlanib ta'kidlab o'tganingiz kabi maktabning yutuqlari mana bunday oliy ta'lim muassasalariga kirgan o'quvchilarni faxr bilan tilga olasiz va qolgan o'quvchilar uchun ham bu g'ayrat, kuch, shijoat bag'ishlaydi. To'g'ri aytasiz. Mana shu mana bu yerda hozir 9 nafar o'quvchilarimizni qaysi o'qishlarga kirgani bo'yicha shunaqangi bir burchak tashkil qildikki, bu ham kelgusi yilda bularni bundan keyingi o'quvchilarimizga turtki bo'lsin, ular ham bir havas qilsin, ertaga meni ham suratim mana shu yerda tursin degan maqsadda bizlar mana shu narsani tashkil qilganmiz. Shunday zamonaviy binoga dars beryapmiz. Qishloq joylarda ham shahar bilan tenglashadigan maktab qurildi. Buni ichida mazmunni yaratish uchun ish olib borsak, hamma narsa bo'lar ekan. Biz bundan juda ham xursandmiz. Bugun maktabda zamonaviy ta'lim uchun barcha zarur shart-sharoitlar yaratilgan. O'quv laboratoriya xonalari to'liq jihozlangan. Nafaqat o'quvchilar, balki ularning ota-onalari ham berilgan e'tibor va g'amxo'rlikdan mamnun. Ijobiy natijalar ham talaygina. O'tgan yili men uchun juda ham quvonchli kelgan, chunki shu yerda ta'lim olib, katta farzandim Samarqand Davlat universitetining biologiya fakultetiga talabalikka qabul qilindi. Ikkinchi farzandim 11 sinfda o'qiydi. Nasib bo'lsa, uni ham o'qishga kirish niyatlari bor. Kattasi tayyorlov kurslariga bormasdan shu maktabimizda o'qituvchilarimizni bilimlari bilan kirdi o'z kuchi bilan. Shu ustozlarimizga rahmat deyman. Farzandlarim shunday maktablarda o'qiganidan juda ham xursandman. Maktabimiz shahar maktablaridan qolishmaydi. Kompyuterlar ham hamma sharoitlari yaratilgan. Alohida qayd etish kerakki, Oqdaryo tumanida aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish borasida xususiy sektorlarga berilgan imkoniyat natijasida xususiy tibbiyot klinikalari soni ortib bormoqda. Bu esa tumanda tashxis qo'yish va davolash, laborator tahlillarini o'tkazish imkonini bermoqda. 2022 yil yanvar oyida ish boshlagan mana bu davolash diagnostika markazida 30 yangi ish o'rinlari yaratildi. Yillar davomida tashlandiq va qarovsiz yer maydonida bunyod qilingan tibbiyot markazi aholi uchun ko'plab qulayliklarni yaratdi. Shu yerning o'zida laborator tahlillarini topshirish, malakali shifokorlarning tavsiyalarini olib, yotib davolanish imkoniyati yaratildi. Aholiga malakali tibbiy xizmatlarini samaradorligini oshirish maqsadida mana shu Oqdaryo tumanida yangi klinika barpo qildik. Klinikamizni
asosiy barpo qilishdan asosiy maqsadimiz shu xalqimizga kelgusida malakali tibbiy xizmat ko'rsatish. Shu sababli klinikamizni barpo qilishimizda davlatimizda olib borayotgan yoshlar siyosati, undan tashqari davlatimizdagi ijtimoiy o'zgarishlarni hisobga olib imtiyozli kredit chiqarilgan. Shu imtiyozli kreditlar hamda o'zimizda shaxsiy mablag'imiz hisobiga shu klinikamizni barpo qildik. Hozir klinikamizda barcha tibbiy uskunalar hammasi jahon talablariga mos, eng oxirgi zamonaviy rusumdagi tibbiy asboblar bilan jihozlandi. Jumladan mana shu o'zimizda Oqdaryo tumanimizda oldin misol uchun yurak tekshirish, ya'ni echo kegalar yo'q edi. Hozirgi kunda mana shu bizlarda yurakni funksional hamda yurakda o'zgarish sodir bo'layotgan barcha patologik yoki biron-bir o'zgarishlar aniqlaydigan hamma asboblarimiz bor. Undan tashqari eng oxirgi ultratovush diagnostik apparatlari, EKG apparatlari, laboratoriya tahlil apparatlari bizlarda eng oxirgi uskunalar bilan ta'minlandik. Hozirgi kunda tibbiy korxonamizda 50 kishiga yotish quvvatiga ega va o'sha hozirda mana mijozlarimiz, bemorlarimiz yotib malakali vrachlarimiz tomonidan davolanyapti. O'ylayman, bu narsa xalqimizga juda ham ma'qul, sababi oldin bu yaqin atroflarda tibbiy inshootlar yo'q edi. Hozirgi kunda mana barpo qildik shu inshootni. Oldinlari shahar markaziga borib bu tahlillarni topshirish kerak edi. Hozirda bizdagi zamonaviy barcha apparatlarda o'sha tahlillarni biz amalga oshirishimiz mumkin. Mana masalan, mana bu apparatimiz Mendray BC20 apparatimiz. Bunda umumiy qon tahlilini 25 ta ko'rsatkich bo'yicha chiqarib beradi. Oldinlari hamma narsalar qo'lda bajarilgan. Hozirda mana shu apparatimizda qon kasalliklari, o'sha qonda tarkibidagi eritrotsit, leykotsit, trombotsitlarning o'lchami, hajmi, miqdori, foizlarda barchasi ko'rsatiladi. Bundan tashqari bizlarning barcha apparatlarimiz zamonaviy apparatlar, qonning turli xil tahlillarini o'tkazishimiz mumkin. Bizda laborator tahlillarimiz 100 dan ortiq laborator tahlillarini tekshirish imkoniyatiga ega. Viloyat markaziga borib ortiqcha vaqt va mablag' sarflagan aholi ushbu qulayliklarning tumanning o'zida yaratilganligidan mamnun. Juda ham ko'nglim to'xta. Shuna ajoyib joy ekan, yaxshi. Foydasini bildim. Oldin Samarqand shahariga borib, bechina olib kelardim. Endi o'zimiz mana Oqdaryo tumanida ham shunaqa klinikalar ochilibdiki, mana juda ham xursandman. Analiz deysizmi? EKG hammasi shu yerda. Mana UZI apparatlari ham, fizioterapiya bo'limi hammasi shunaqa joyida, yaxshi ekan. Ajoyib klinika, xursandman. Tumandagi yana bir xususiy tibbiyot markazida yaratilgan imkoniyatlar aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifatini yaxshilashga qaratilgan. Tadbirkor ish boshlaganda ushbu manzilda bu kabi zamonaviy tibbiyot markazi barpo qilinishiga shubha bilan qaraganlar ham ko'p bo'lgan. Ammo O'lmas Yusupovning o'ziga bo'lgan ishonchi, xalq salomatligi yo'ldagi fidoiligi ishni to'xtatishga qo'ymadi. Markaz barcha sharoit va qulayliklarga ega. Tadbirkorlarning ta'kidlashicha, qisqa fursatlarda hududlarda bo'y ko'rsatayotgan o'zgarishlar yurtimizda tadbirkorlar uchun yaratib berilayotgan shart-sharoitlar, inson qadrini amalda yuksaltirish borasidagi sa'y-harakatlarning amaliy natijasidir. Klinikamiz 2020-yil 19-chi oktyabrda o'z ish faoliyatini to'liq hajmda boshladi. Bu klinikamizda ishini boshlashiga muhtaram prezidentimizni bizga yaratgan imkoniyatlaridan, berilgan imtiyozlardan keng ko'lamda foydalanib, yoshlar kelajagimiz davlat dasturi asosida 1 milliard kredit olib ishni boshlaganmiz. Mana 1 yil mobaynida yaxshi ishlarimiz anaqa bo'lib xalqqa xizmat qilganimiz evaziga 2021-yil 11-mayda chiqqan prezidentimizni farmoniga asosan xizmat sohasini rivojlantirish bo'yicha yana o'sha davlat dasturi asosida kredit chiqarib 2 milliard so'm miqdorda kredit olganimiz tufayli tumanimizga diagnostikani yangi bosqichini, yangi diagnostika tashkil etish maqsadida Xitoy davlatidan MTKT tomografiya apparatini kelib ishga tushirdik. Bu xonamiz operatorlarimiz, vrachlarimiz o'tirib ishlaydigan xona, o'sha tushirilgan bemorni tashxis qo'yadigan maxsus o'zini kabinetdi. Narigi xonada apparatimizni o'zi turibdi. Demak, bu yerda yotib davolanish imkoni ham yaratilgan. Bor, mana ikkinchi qavatimiz bemorlar uchun statsionar ravishda yotib davolanish uchun mo'ljallangan
klinikamızda 15'te palatadan ibaret, 60'te kasaldi, 30'u kabul kılamız. Uşa bize de klinikamızda yatışını kuleylikleri gekilsek, naklarımız cüdeyen arzon, kuley, uşa rayon bopkıp yaratkenimiz. Parça turdagi muolajalar, şiirdi buzda, palatadan çıkmasdan turup, amalga oshiriladi. 3 mahal issiq ovqat bilan ta'minlangan. Davlatimiz tomonidan bizga ajratiladigan imtiyozli kreditlar, imtiyozlardan keng foydalangan holda mana tumanimizda bitta viloyatda bir chekkaroq tumanda ham zamonaviy, sifatli tibbiy diagnostika davolash markazi ochilsa bo'lar ekan-ku degan xulosaga keldik. Xudo xolasa bundan keyin ham orzularımız, nimalarımız, maksadlarımız ülken yana hem rivojlanışta devam etmemiz Xudo xolasa. Markazda stasyonar ve ambulator şaroitda davolanış uchun barcha qulaylik ve şaroitlar yaratilgan. Bu manzildan davo topgan insonlar nafaqat tuman ve viloyat aholisi hisoblanadi, balki qo'shni viloyatlardan kelib davo topayotganlar ham talaygina. Obodlik ko'ngildan boshlanadi. Kundan kun chiroy ochib borayotgan ona O'zbekistonimizda yurt fidoylari tomonidan aholi uchun qulay manzillarning barpo qilinishi ana shu obod go'shaga chiroy baxsh etmoqda. Albatta, bunday ulug'vor maqsadlar inson qadrini ulug'lashga qaratilgani har jihatdan ahamiyatlidir.